Assalomu alaykum. Sizlar bilan U student kanali. Bizning kanalda siz rus va ingliz tillarini tez va oson o'rganishingiz mumkin. Dars boshlanishidan oldin bizlarga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Yangi video va jonli efirlarimizni o'tkazib yubormang. Hello dear English learners, welcome to our next lesson. Salom hurmatli ingliz tili o'rganuvchilari, navbatdagi darsimizga xush kelibsiz. Bugungi mavzuyimiz sanoq sonlar deb nomlanadi. Son so'z turkumi oldin sizlar bilan morfologiya bo'limida son so'z turkumi haqida fikr yuritganda aytib o'tganmiz. Juda ham muhim so'z turkumi hisoblanadi, chunki u otning, ya'ni odamlar va narsalarning miqdorini va tartibini bildiradi. Va albatta, sonlarni to'g'ri va o'rinli ishlata olish ham bizdan katta bilim talab qiladigan narsa. Shuning uchun marhamat, bugungi mavzuyimiz bilan tanishing va bugun sizlarga biz 0 dan 100 gacha bo'lgan sanoq sonlarni tushuntirish bilan boshlaymiz va yana mavzularimizda davom etib ketamiz. Shuni aytib o'tish kerakki, ingliz tilidagi sanoq sonlar 0 dan boshlab 12 gacha yaxlit o'zagidan tashkil topadi va ular haqida hozir gaplashamiz. Yaxlit o'zagidan tashkil topadi deganimiz sababi ular birorta bir so'zga birorta qo'shimcha qo'shish orqali emas, balki o'zlari shunday so'z shaklida mavjud. Ular oldin boshqa so'zdan yasalmagan. Yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Mana biz sonlar haqida gapirganimizda ko'pchilik ingliz tilidagi sonlarni og'zaki juda yaxshi biladi. Ya'ni 0 dan 100 gacha ingliz tilida sana berdiydigan bo'lsa 0 1 2 3 4 5 6 7 8 va hokazo qilib 100 gacha umuman qiyinchiliksiz sanab berishi mumkin. Lekin shunday holat mavjudki, ingliz tilida ba'zan sonlarni so'z bilan yozishimizga kerak bo'lib qoladi. Bunday holatlarda harflar bilan yozilgan sonlarning orfografik shakllarida jiddiy muammolarni ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun hurmatli tomoshabinlarimiz, bugungi darsimizda nafaqat sonlarning ovozi aytilishiga, balki ularning yozilishiga ham e'tibor bering va aynan sizlarga harflar bilan raqamlarni yozish alohida esingizda qolishi uchun o'ziga xos tarzda sonlarning ko'rinishlarini tayyorlaganmiz. Demak, boshladik. 0 raqami ingliz tilida 0 deb nomlanadi. 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11 12 12. Keling endi siz bilan ozgina mashq bajaramiz. Men avval raqamni o'zbekchasini aytaman, siz uni inglizchasini aytishga harakat qiling. O'rtada 1 sekundlik pauzadan keyin men inglizchasini ekranga chiqaraman. Demak, 0 0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11 12 12. Demak, bu 0 dan 12 gacha bo'lgan sanoq sonlarimiz yagona o'zakdan tashkil topgan sonlar bo'lib, ular boshqa so'zlardan yasalmagan. Endi keyingi bosqichga o'tadigan bo'lsak, shuni aytib o'tishimiz kerakki, 13 dan 19 gacha bo'lgan sanoq sonlarimiz, ya'ni 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 sonlari ingliz tilida teen qo'shimchasini qo'shish orqali yasaladi. Va dars jarayonida e'tibor berib borishingizni so'raymiz. Shu teen qo'shimchasi qo'shilganligi tufayli ba'zi sanoq sonlarning o'zaklari o'zgarishlarga uchraydi. Demak, boshladik. 13 13 13 13 e'tibor bering.
3 rakamiga teen qo'shilganda 13 bo'lib qolyapti. Ya'ni eski 13 holatda emas, balki 13 holatiga o'zgaryapti. 14, 14, 15, 15. Bu yerda ham 5 so'zimiz 15 bo'lganda o'zgarib ketyapti. 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19. Shu o'rinda 13 dan 19 gacha bo'lgan sonlarning o'qilishidagi o'ziga xos bitta narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Bu sonlarni teen qo'shimchasi bilan yasayapmiz. Bularni o'qiyotganda ham shu teen qo'shimchalariga alohida urg'u berib o'qiladi. Demak, bir qator qaytadan o'qib beraman, e'tibor bilan eshiting. 13 13, 14 14, 15 15, 16 16, 17 17, 18 18, 19 19. Demak, yuqorida o'zingiz guvoh bo'ldingiz. 13 dan 19 gacha bo'lgan sanoq sonlar teen qo'shimchasi yordamida yasaladi va ushbu teen qo'shimchasi alohida urg'u bilan o'qiladi. Endi hurmatli tomoshabinlar, onlik son degan tushunchamiz bor, buni bilasizlar. Demak, onlik sonimizga nimalar kiradi? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Ya'ni yaxlit 10 ga bo'linadigan sonlar onlik sonlar deyiladi. Bu onlik sonlarimiz ingliz tilida hosil qilish uchun, demak, birlik songa ty qo'shimchasini qo'shamiz va bu yerda ham yuqorida bo'lgani kabi ty qo'shimchasi qo'shilganda ba'zi birlik sonlarning o'zaklari o'zgarishlarga uchraydi. Buni misollarimizdan ko'rishingiz mumkin. Demak, birinchisi 20. Mana ikki raqamimiz 2 edi. Endi unga ty, ya'ni t qo'shimchasi qo'shilganda 20 bo'lib qolyapti. 30, 30. Bilasiz, 3, 3 degani ty qo'shilganda 30 bo'lib qolyapti. 40, 40. Bu yerda bir narsaga e'tiboringizni qarataman. Jitcha videoni orqasiga qaytib 4 va 14 raqamlarini yozilishiga e'tibor bersanglar, F O harfidan keyin U harfi keladi, keyin R bo'ladi. Ya'ni F O U R 4 degani bo'ladi. F O U R T E E N deganimiz 14 bo'ladi, lekin 40 raqamida e'tibor bering, shu U harfi yo'q. Demak, F O R T Y. Demak, 40 raqamini yozayotganda xuddi 4 yoki 14 yozgandagi U harfini ishlatishimiz xato hisoblanadi. 50 soni 50 tarzda yoziladi. 60 60, 70 70, 80 80, 90 90. Yana qaytaraman, ushbu sonlarimiz ty qo'shimchasi yordamida yasalyapti. Endi ty qo'shimchasi talaffuzda tez aytilganda yuqorida 13 dan 19 gacha sanoq sonlarni yasagan teen qo'shimchasiga o'xshab ketadi va ularni talaffuzi ko'pincha adashtirib yuborilishi mumkin. Shunday adashtirishni oldini olish uchun sizlarga aytib o'taman, 20 dan 90 gacha bo'lgan sanoq sonlarimizda urg'u sonning boshiga tushadi. Mana 13 dan 19 gacha bo'lganlarda urg'uni teen qo'shimchasiga bergan edik. Bu yerdagi urg'u bo'lsa so'zni boshiga tushadi. Demak, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Bu yerda urg'u birinchi bo'g'inga tushyapti va ty qo'shimchasi oddiy qilib t deb talaffuz qilib qo'yilyapti. Oldingi holatda, ya'ni 19 13 dan 19 gacha bo'lganda teen deb turib alohida urg'u beryapdik. Bu yerda ty qo'shimchasi urg'usiz qoladi. Va oxirgi sonimiz bu yerdagi 100, ya'ni 100 soni bo'ladi. Bu, hurmatli o'quvchilar, sanoq sonlar edi. Endi sanoq sonlarning ichida qo'shma sanoq sonlar degan tushuncha bor. Qo'shma sanoq sonlarimizga misollar, masalan, ikkita son birlashib son hosil qiladi. Masalan, 65, 78, 33 va hokazolar. Endi ingliz tilidagi qo'shma sanoq sonlar ham xuddi o'zbek tili kabi o'nlikka birlik qo'shish tarzida yasaladi. Misollarga qaraymiz. Mana misol uchun 28 soni bo'ladigan bo'lsa, ingliz tilida ham xuddi shu tartibda o'qiladi, ya'ni 28. 36 soni
36 89 89. Bu cihatdan ingliz tildagi sonlarning tuzilishi o'zbek tilidagi sonlarning tuzilishiga o'xshaydi va bularni o'rganish nisbatan oson. Demak, 28 28 36 36 89 89. Sanoq sonlarini o'rganganimizdan keyin albatta tartib sonlarga navbat keladi. Tartib son degani bu narsaning, ya'ni odamning yoki predmetning tartibini bildiradi. Bu sonlar nechanchi so'rog'iga javob bo'ladi. Tartib sonlar o'zbek tilida necha qo'shimchasi bilan yasaladi? Masalan, birinchi, ikkinchi, uchinchi va boshqalar. Ingliz tilidagi tartib sonlarini bir necha o'ziga xos jihatlari bor. Ulardan birinchisi, birinchidan uchinchigacha bo'lgan tartib sonlar hammasi yaxlit o'zakdan iborat bo'ladi. Yuqorida aytganimdek, yaxlit o'zakdan iborat bo'ladi deganim, ular boshqa bir so'zdan yasalmagan, o'zlari alohida so'z sifatida mavjud. Demak, ular birinchi first, ikkinchi second, uchinchi third. Demak, bular 1, 2, 3 so'zlardan yasalgan emas. Bular alohida o'zlari mustaqil so'zlar. Tartib sonlarini davomida shuni aytishimiz mumkinki, 4 dan boshlab yuqori bo'lgan, ya'ni cheksizlikka qadar barcha sonlarda necha ma'nosida th qo'shimchasi qo'shiladi. Bu th qo'shimchasi so'zni ichida aytilganda th deb talaffuz qilinadi. Va bu qo'shimcha qo'shilganda ham ma'lum bir sonlarning o'zaklari o'zgarishlarga duch keladi. Demak, 4-chi fourth, 5-chi fifth, 6-chi sixth, 7-chi seventh, 8-chi eighth, 9-chi ninth, 10-chi tenth, 11-chi eleventh, 12-chi twelfth. Yuqorida aytib o'tganimizdek, th qo'shimchasi qo'shilishi natijasida ba'zi bir sonlarning o'zaklari o'zgardi va bu o'zgarishga uchragan o'zaklarni alohida ko'rsatish uchun biz mana manzara tasvirda ularni qizil rang bilan belgilab qo'ydik. Xo'p, biz bu yerda 12 bilan to'xtaganimizga sabab shuki, cheksizlikka qadar bu yog'iga asha th qo'shimchasi qo'shib ketilaveradi va o'zingizlar guvoh bo'lgandek, bu th qo'shimchasi so'zni ichida s deb talaffuz qilinadi. Demak, bir qator qaytaramiz. 4-chi fourth, 5-chi fifth, 6-chi sixth, 7-chi seventh, 8-chi eighth, 9-chi ninth, 10-chi tenth, 11-chi eleventh, 12-chi twelfth. Tartib sonlar haqidagi fikrimizni davom ettirar ekanmiz, shuni aytib o'tishimiz kerak. Qo'shma tartib sonlarda th qo'shimchasi birlik songa qo'shiladi. Qo'shma tartib son nima degani? Mana mavzuyimizni boshida aytdik. Qo'shma sonlar deganimiz masalan 28, 35, 47, ya'ni ikkita sonni birlashishidan hosil bo'lgan qo'shma sonlar. Endi bularni th qo'shimchasi qo'shilganda bu birlik qismiga o'tadi. Masalan, 24-chi 24th, 57-chi 57th, 78-chi 78th. Xo'sh, bu yerda ham yana e'tibor berishingiz kerak masala shuki, th qo'shimchasining qo'shilish tartibi o'zbek tili bilan bir xil, ya'ni o'zbek tilida ham necha qo'shimchasi birlik songa qo'shilyapti, shunga o'xshab ingliz tilida ham th qo'shimchasi birlik songa qo'shilyapti. Demak, hurmatli tomoshabinlar, 0 dan 100 gacha bo'lgan sanoq sonlar va tartib sonlarining hosil bo'lish usullari shulardan iborat. Sizlarga men berishim mumkin bo'lgan tavsiya shundan iboratki, sonlarni o'rganganingizdan keyin bir necha marta yoddan ularni sanab chiqishga harakat qiling va sanab chiqib bo'lganingizdan keyin ularni yozma shaklda yozib ko'ring va yozma shaklda yozganingizni xohlang bizning videomiz orqali, xohlang boshqa biror manbaga solishtirib, orfografik shakli to'g'ri ekanligi ishonch hosil qilib oling. Tartib sonlarni hosil qilayotganda ham ularni bir chekkadan sanab chiqib bo'lganingizdan keyin ularni yozilish usullarini tekshirib olishingiz mumkin. Shu o'rinda aytib o'taman, agar birorta bir mashqni yozma shaklda bajarib bizni tekshirib berishimizni xohlaydigan bo'lsangiz, bemalol savollaringiz bilan bizga murojaat qilishingiz mumkin. Sizlarga jon deb yordam beramiz. Umid qilamanki, bugungi sizlarga yetkazgan ma'lumotlar ham qiziqarli va foydali bo'ldi.
har qanday fikr mulohazalar mavjud bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin va sizlarga to'liq javob berishini kafolatlaymiz. Navbatdagi darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Thank you very much for your attention. See you next lesson. Goodbye.